boshqa kurgidagi do'stlar. Beethoven pyesasi berilayotgan ekan teatrda. Shunga borib massa qilib tushmaymizmi? Madaniy xorda qizim. Shahar o'rtasida aylanib yurmadimi ochiq havoli terrasalarga? Bu takoy nimasi bo'lib, lekin bormaganimizga. Ochiq joyga bor manzarada, manzara. Tog'ga chiqamiz. Kalyallada, chaqa, mani kurgimdagi o'rtoqlarim. Ey bolalar bir do'ta qilmadingmi? Davay do'stlaringiz yo'q bo'ldi. Standni yuraga patchiz o'yin. Mashinalarni ko'rib tushunib bo'lmadi. Ularni ko'rdim. Ketdilar bolalar. Umuman tushunib bo'lmayapti-da, o'g'ri. Qayib turganmi? Ketdi. Отстань, я не бизнесмен. Отстань, я не джентльмен.